Ortindagi bino Samarqand xalqaro aeroporti. U O'zbekistonda Toshkent xalqaro aeroportidan keyingi kataligi jihatdan 2-chi o'rinda turadi. 2022 yil qayta rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirildi. Assalomu alaykum. Men bejizga bu haqda gap boshlamadim, chunki bugungi mavzuimiz Samarqand haqida bo'ladi. Aynan bu shaharga kelish, sayohat qilish, mehmonxona narxlari, xullas, bir kun Samarqand shahrida yashash qanchaga tushish haqida ma'lumot beramiz. O'ylaymanki, ushbu ma'lumotimiz boshqa viloyat va hududlardan keluvchilar uchun, sayohat qiluvchilar uchun maxsus qo'llanma bo'ladi nazarimda. Eng to'g'rilarni yetkazuvchi kanalimizga xush kelibsiz. Demak, aeroportning kirish qismidamiz, binoning umumiy ko'rinishi ochiq turgan kitob dizayn asosida tayyorlangan. Ushbu binoning balandligi 25 metr, uzunligi esa 175 metrni tashkil etadi. Hozir ichkariga kiramiz, narx navolar bilan tanishib chiqamiz. Agar siz poyezdda kelishni reja qilgan bo'lsangiz, yana ham to'g'ri qaror qabul qilibsiz. Henry Ford yana aytadiki, hech qanday ish qiyinchilik tug'dirmaydi, agar uni mayda bo'laklarga bo'lib tashlasak. Biz ham shu qoidaga amal qilib davom etamiz. Afrosiyob poyezdi qulayligi, tezligi, sifatli xizmat ko'rsatishi bilan ajraltiradi. Shaxsan menga ham yoqadi. O'zbekiston temir yo'llar kompaniyasiga qarashli Samarqandning markazida joylashgan temir yo'l vokzaliga xush kelibsiz. Ushbu vokzal 1888-yilda foydalanishga topshirilgan. E'tibor bering, 1888-yildan beri aholimiz uchun, xalqimiz uchun xizmat qilmoqda. 135 yillik tarixga ega ushbu vokzal doimo xizmatingizda. Mavzuga qaytamiz. Agar siz taksida keladigan bo'lsangiz, aynan mana shu yerda Samarqandga yetib kelganingiz bilan tabriklaymiz. Bu yer xalq tilida Ulug'bek deb ataladi. Aynan shofyor akalarimiz Ulug'bekkami, Ulug'bekkachami deb mana shu yerda nazarda tutishadi. Agar siz sayohatni shu yerdan boshlamoqchi bo'lsangiz, chap tomoningizda sizni Ulug'bek rasadxonasi kutib oladi. U bilan ko'rishni istasangiz, 200 metr yurishingizga to'g'ri keladi. Ulug'bek rasadxonasidan shahar markaziga kirib borishni istasangiz, taksi ushlaysiz, manzilni aytib ketaverasiz. To'g'rida esa eng gavjum va mashhur bozor Siyob bozoriga borasiz. Unga yetguncha yo'lda qarshingizdan chiqadi Xo'ja Doniyor maqbarasi va Shohzinda qabristoni. Hazrat Xizr majmuasi, ya'ni birinchi prezidentimiz Islom Karimov qabri ham shu yerda joylashgan. Mehmonxonaning bir kunlik narxlari bilan tanishing. Yotoqxonalar 50 mingdan 350 ming so'mgacha. Mehmonxona esa arzon 150 mingdan boshlanib 250, 350, 500 minggacha. Qimmatlari esa 200 mingdan 1 million 200 ming so'mgacha va sizning xohishingizga qarab oshib boraveradi. Videoyimizda Henry Ford'ning yana bir chiroyli iqtibosini yakunlaymiz. Agar sen nimagadir qodirman deb o'ylasang, haqsan. Agar qodir emasman deb o'ylasang ham, unda ham haqsan. Samarqandga sayohat qilish haqida ozmi, ko'pmi ma'lumotga ega bo'ldingiz? Endi siz faqat cho'ntagingizga qimmatbaho qog'ozlarni solib, Samarqand tomon yo'lga chiqishingiz qoldi xolos. Samarqandda ko'rishguncha. Samarqand, Samarqand.